Assalomu alaykum. Hammalaringizni ko'rib turganimdan xursandman. Ota, azon chaqir, ovul uyquda, Allohu akbar deya tushlari uchsin. Yashil joynomizda qirlar mizg'iydi, tonggi pishmoqlardan kelar oq ko'chki. Ota, azon chaqir, ovozingni sep, lablari yorilgan tunroqlariga nega buncha uzoq maftun bo'ldik deb. Biz boylag'ich oqshom chiroqlariga nigohim toldirdi yulduz yonar qurt, ko'ksimizda g'ijjak hislar to'lqini, avval yig'layotgan onamni ovut ko'rpaga o'rab qo'y ukam ustini, so'ngra azon chaqir, nafasim qaytdi, subuh shonlaridan ruhimiz qonsin, bir ajib ohangda chaqirgan payting, Allohu akbar deb ovul uyg'onsin. Har yutum shafaqni simirdi quyosh, pushtirang bulutga artdi lablarin, bir ayol tush ko'rdi, xuv jingalak soch, g'amdan yiroq bo'lgan go'dak vaqtlarin, tun somon yo'lini boshiga yopdi, bekitdi oq sochin yashinlarini, u ayol tushida onasin o'pdi silagandek bo'ldi ajinlarini, qaldirg'och sir aytdi, ko'klamdanmi yo, yoki xazin ishning xabarlarini, qaydadir unutdi o'zgacha dunyo, orzusi bitilgan daftarlarini, bir yutum armonim simirdi ayol, bilmaydi, bu tushni qachon ko'rgandi, u uyg'ongan chog'i osmon yuzida oyni chumolilar tashib yurgandi. Rahmat.